Kıngırışının kıyığı 40 yılda ham çıkadı degenlerde çet el fuqarası hiyle nayrang bilen dukan egasini çuvdirdi. Joriy yilning 12 sentyabr kuni Samarqand viloyati Payariq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga dukan egasi ariza bilan murojaat qiladi. Arizaga ko'ra iki chet el fuqarası yani erkak ve ayol kelib turk tilida gapirib 100 AQSh dollari pulini 2ta 50 AQSh dollariga almashtirib berishni so'ragan. Dukan egasi temir seyfdan 2 pachka AQSh dollarlarini olib, pachka taxlamidan tanlab olish uchun pullarni chet el fuqarosining qo'liga tutqazadi. Shu paytda ayol do'kon ichidagi boshqa fuqarolarni gapga tutib chalg'itib turadi. Ustasi farang erkak o'g'ri juda ehtiyotkorlik bilan 2 taxlam pul ichidan 5100 AQSh dollari miqdordagi pullarni o'g'irlaydi. Shundan so'ng hech narsa ko'rmagandek do'kondan chiqib ketishadi. Surishtiruv jarayonlariga ko'ra, ushbu o'g'irlikni Iron Islom Respublikasi fuqarosi bo'lgan 63 yoshli erkak hamda 41 yoshli ayol sodir etganligi aniqlandi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi xavfsiz turizm bo'limi tezkor xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar jarayonida ular Toshkent shahrida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Ushbu o'g'irlikni Iron Islom Respublikasi fuqarolari bo'lgan 63 yoshli erkak hamda 41 yoshli ayol sodir etganligi aniqlandi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar jarayonida ular Toshkent shahrida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur juftlik boshqa mintaqalarda ham bu kabi jinoyatni sodir etganligi yoki etmaganligi tekshirilmoqda. Xalqimizda o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan ibratli so'z bor. Agar holat ichki ishlar organlari xodimlarining zirakligi sabab kuzatuv kameralari orqali aniqlanmaganida edi, do'kon egasi boshqa begunoh insonlardan gumon qilib yurgan bo'lar edi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.